Nimaga kerak bo'ladigan ходовой уходовый larimizni sizlarga обзор qilib beraman. Пенка har kuni bir mahal yuvasiz yuzingizni, baribir kirlar, остатка, changlar bo'ladi кожа da, o'shalarni tozalab beradi. Ketidan toner sepasiz ikki mahal. Bu кожа ni balansda ushlab beradi, namlantiradi, oziqlantiradi, lifting qilib beradi. Ketidan сыворотка ikki mahal surasiz. Bu ham пора larni yopadi, oqartiradi, lifting beradi и кожа ni balansda ushlab beradi. Mana shu ketma ketlikda kechasi lifting krem surasiz, кожа ni свежий qilib, yaltiratib, lifting qilib beradi. A kunduzi xuddi shu ketma ketlikda mezo krem suriladi. Ikkalasi ham yuz oqartiradi, tinchlantiradi, lifting qiladi. Полный kerak bo'lgan ozuqa, hamma narsa ichida уже tayyor, alohida bir vagon narsa surmaysiz. Oxirida уже SPF тоналка. Bu rosa ходовой, bizada kuniga нормальный количество da sotiladigan SPF ka, кожа ngizni свежий ton qilib ushlab beradi и SPF kasi ham bor ichida. Enzim pudra bir haftada bitta, кожа ni глубокий очищение uchun, пора laringizni, черный точка lar, har xil ortiqcha kerak emas мусор larni tozalab.